Odamlardan va boshqa narsalardan nimadir kutishni to'xtatganimdan beri avvalgidek dilim og'rimayotganini sezdim. Ilgari hamma narsaga keragidan ko'p ahamiyat berib, o'zimga dard orttirib olardim. Lekin endi avvalgi men yo'q, chunki uni o'chirib tashladim. Men bu hayotga orqasiga ham qaramay ketgan odamlarning ortidan quvish, sadoqatni bilmagan odamlarga vafodorlik qilish uchun kelganim yo'q. Men haddan ortiq ko'p umidlar insonni ranjitishdan, holdan toydirishdan va hafsalasini pir qilishdan boshqa narsaga yaramasligini ko'rganimdan buyon hech kimdan hech narsa kutmaslikka qaror qildim. So'zdagi samimiyatingiz, xatti-harakatingizda aks etmaydigan sevgingiz, yaxshi insoniy rollaringiz o'zingizga buyursin. Menga tegmasangiz bas. Men shu holatda yaxshiman. Shekspir aytgan edi, men hamisha o'zimni baxtiyor sezaman. Bilasanmi nega? Chunki men hech qachon hech kimdan hech narsa kutmayman. Kutish bu azob, umr qisqa. Shunday ekan, o'z hayotingni sev, hamisha kulib boq. Gapirishdan oldin tingla, yozishdan oldin o'yla, pulni sarflashdan oldin ishlab top. Duo qilishdan oldin ishon, taslim bo'lishdan oldin kurash, ozor berishdan oldin his qil, nafratlanishdan oldin sev, o'lishdan oldin yasha. Siz meni hamma narsani ichiga yutadi deb o'ylaysiz. O'ylashingizcha, meni xafa qilgan har qanday harakatingizni unutib, yana odatdagidek yuzingizga kulib qarayman. Sizni keragidan ortiq qadrlaganim uchun nima qilsam ham kechiradi deb ishonasiz. Ammo befarqligingiz, qalbimni sindirgan yolg'onlaringiz, o'zingizga bino qo'yishlaringiz va o'zingizdan boshqa hech kimni o'ylamay qilgan barcha adolatsizliklaringiz bilan bizning munosabatlarimizga qanday barham berishingizni bilmaysiz. Agar orqangizda yosh to'la ko'zlar va ezilgan qalblarni qoldirsangiz, bilingki, qaytib hech qachon kula olmaysiz va sevish baxtidan ham masuba bo'libsiz. Agar bir kun kelib afsuslanib qaytib keladigan bo'lsangiz, shuni unutmang. Yuragini yoqqan insonlaringizning eshigiga qaytib bora olmaysiz. Singan qalbdan chiqqan ohning topib bormaydigan manzili yo'q.